Ular agar bu idish tugamaydi, ikkinchi jahon urushi tugadi, koronavirus tugadi, lekin o'ynash tugamaydi. Idishlarni yuvsang kir, kirlarni yuvsang supursidir. Endi o'tir, danib malaman deganingda hech bo'lmasa bolang katta qilib qo'yadi. Uy tozalik istaydi, bola ona mehr istaydi, er ovqat istaydi, hech kim so'ramaydi. Bu xotin nima istaydi deb sizga aytsam, dugonalar, bu hal hol va asabingizda eng kulminatsion nuqtasi evingiz nima qilib charchading, uyda o'tirasan-ku deganda bo'ladi. Shu paytda miyangizda nimadir portlaydi. Zamon ko'tasi supurgi bilan sosam deb xayol qilasiz. Onalarga hatto kasal bo'lish ham mumkin emas. Axir sizni 40 ta joningiz bor-ku, bor er 37 isitma qilsa, darrov vasiyatnoma yozishga tushadi. Sizga aytsam, erga tegmagan chigitlar. Otangizni uyida mazza qilib dam olib oling. Chunki mazam yo'q degan bahonalar bu yerda o'tmaydi. To'ydan oldin berilgan va'dalar xuddi muzga yozib qo'yishga qo'yilgan bayonga o'xshab qoladi. Ular agar bu uyda ish tugamaydi, ikkinchi jahon urushi tugadi, koronavirus tugadi, lekin o'ynash tugamaydi. Idishlarni yuvsang kir, kirlarni yuvsang supursidir. Endi o'tir, danib malaman deganingda hech bo'lmasa bolang katta qilib qo'yadi. Uy tozalik istaydi, bola ona mehr istaydi, er ovqat istaydi, hech kim so'ramaydi. Bu xotin nima istaydi?